Diqqat, diqqat, hurmatli dunyo! Toshkent Gazalkent yo'nalishi bo'yicha avtobus yo'lga chiqib, Sunlife oromgohiga birinchi marotaba Aljabr Chilonzor filiali kelyapti. Yunusobodda Abdujalil bordir, uni mag'lub etadi Abduqodir. Halimov Sebzorning eng zo'ri. Kelyapti qoch, mana Aljabr. Raqiblaring bo'lolmas edi, natija qilishdan to'xtama Muslim. Yuragida ishonchi bor, bilib qo'y bu Aljabr, Aljabr. Assalomu alaykum Yunusobod, assalomu alaykum Olmazor, assalomu alaykum Chilonzor. Mana o'zbek Aljabr. Mana o'zbek Aljabr. Mana o'zbek Aljabr. Mana o'zbek Aljabr. Aljabrning yoshlari o'g'il qizlar bir safda, maqsadlari yuksakda. Qani ustoz, qani ilhom? Ahil bo'lib bir jamoa, birga porlar orzular, qo'llar seni Aljabr. Olg'a, olg'a ey yoshlar. Nafas olgan har bir on ilm uchun berar jon. Sizga aytar har bir dil faxrimizsan Aljabr. Biz Aljabrga o'ynagani kelganimiz yo'q. Assalomu alaykum Yunusobod, assalomu alaykum Olmazor, assalomu alaykum Chilonzor. Mana o'zbek Aljabr. Mana o'zbek Aljabr. Mana o'zbek Aljabr.